Assalomu alaykum kuzatuvchilar. O'rta shomda boshlangan ishlar nihoyasiga yetdi. 1 litrdan 80 talik qilaganmiz. Ikkita 20 litr qozon, 80 talik qozon. Bir tandir mana, mo'rli tandir mana. Bemalol tutun oldidan chiqib ketaveradi. Moshni qilingan katta mo'r qilinishi kerak. Olti kichkina mo'r bo'lmaydi. Moshni chiqadi. Torchi yaxshi bo'ladi. Mana. Yonishlari. Qo'yamiz. Mana. Ikkala tortishlari o'ta ham moshni. Mana 22 talik qozonimiz. Mana. Yaxshi, nihoyatda tortishlar zo'r. Imana qilagalarimiz. Pixotiga qo'yib qo'yganmiz. Mana bu yerda zaslonkasi bor mana. Yugurib qiladigan. Ketaveradi. 40 dan 80 ta bo'ladi. Bemalol ko'z qaynaveradi. Issiq turadi. Qaynagandan keyin 1-3 kun issiq turaveradi o'rtoqlar. Kimga xizmatlar bo'lsa, kerak bo'lsa, aloqaga chiqaversa, YouTube, Instagram, Telegram qo'yib boradi. Rahmat katta.